Selamun aleyküm, hürmetli abunatçılar. Mana yangilik matabul uylarımızdan yetib keldi. 15 ot kuchiga ega matabul uylarımız benzinli varianti, torxil variantidan bor. Hozir bular haqida ma'lumot berib, narxi bilan tanishtirib o'tib ketamiz. Mana 15 ot kuchli 190 motorli matabul uyimiz yetib kelgan. Balonlari 600 gunik shirok balondan qo'yilgan holatda bo'ladi. Akkumulyatorli skorslari pastda joylashgan. Buni funksiyasi ko'proq 360 gradusga buriladi turgan joyida. Korobka ajratadi. Mana benzin baklari kattadan soatiga 600 gram 1 litrgacha benzin rasxod qiladi. Nagruzkasiga qarab o'zgaraveradi. Skorislari pastda joylashgan. Burilishlari 360 gradusga buriladi. Korobkalarni ko'rsatib o'tamiz. E'tibor berasizlar, katta korobkadan qo'yilgan holatda. Bularga 5 qatorli frezalarni qo'shib beramiz. Narxi 9 million so'm, kami bor kelishtirib qilib beramiz. 360 gradusga buriladigan 15 ot kuchli motoblogimiz. Yog'datchilargacha bor, yog'i kamayib ketsa avtomatik yuzadi. Narxi 9 million, kami bor. Bu firmasi Kentavr firmasiga tegishli 360 gradusga buriladigan motoblogimiz. Keyin mana 90 gradusga buriladigan 15 ot kuchli Tiger firmasiga tegishli motoblogimizdan yetib keldi. Kapotlari buniki temir kapotli bo'ladi mana. Kapotlari temir kapotli. Benzinli bu ham. Soatiga 600 gramdan 1 litrgacha benzin rasxod qiladi. Buni unga qaraganda akkumulyatorlari kattaroq, Damas akkumulyatoridan qo'yilgan holatda bo'ladi. 15 ot kuchiga bu ham balonlari Shiroki balon, 600 gunik balondan qo'yilgan holatda. Hop, korobkalarni ko'rsatib o'tamiz. Katta korobkadan bu 360 gradusga emas, 90 gradusga buriladi. Farq shunda. Qishloq xo'jaliklari, keyin buni firmasi Excalibur firmasiga tegishli. Ikkovi ham universal jetkalargacha bemalol tushadi. Hop, skorislari tepada joylashgan bo'ladi mana, skorislari tepada. Qo'lingizdan chiqib ketsa avtomatik o'chadigan funksiyalarigacha qo'yilgan holatda, narxi 8 million 200 ming so'm. Kami bor, buni ham kelishtirib qilib beramiz. Statorli bu ham. Ham kalitga zavod bo'ladi, ham tortib ham zavod qilaverasizlar, universal. Kapotlari temir kapotli, narxi eslatib o'tamiz 8 million 200 ming so'm, kami bor. Excalibur Tiger firmasiga tegishli motoblogimiz. Bu ham 15 talik, bu ham 15 talik. Sizlarga hozir farqlarini tushuntirib beryapman, ikkovi ham jetga tushadi. Keyin mana yana bir 15 ot kuchligiga ega motoblogimiz, boshqacha varianti kelgan Kentavr Tiller firmasiga tegishli, eng brend firma. Balonlari bir xil, Shiroki balondan qo'yilgan holatda bo'ladi. Bu ham statorli. Xo'p, akkumulyatorga ham zavod bo'ladi, puskachga ham zavod bo'ladi. Benzinli bu ham. Bu ham 600 gramdan 1 litrgacha benzin rasxod qiladi. Kapotlari plastmassa kapotli bo'ladi buni. Mana yonboshlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, yoq filtrigacha qo'yilgan, shu yoq quyib qo'ysalaring, xo'p, avtomatik o'zi o'chadi. Avtomatik o'chadi, motorga chang o'tmay turadi. Buni yarim qilib yoq qo'yib qo'yasiz. Balonlari Shiroki balondan, rollari uzundan, skorislari temir skorisli bo'ladi, tepada joylashgan buniki ham. Gazlari hamma funksiyalari bor. Narxi 8 million 150 ming so'm. Kami bor, kelishtirib qo'yib beramiz buni ham. Rollarini Legorovka qo'yaverasizlar, qishloq xo'jaligigacha bor. Bularga ham 5 qatorli frezalarni qo'shib beramiz. Uchovi ham 15 ot kuchli motoblogimiz. Keyin mana oxirgi varianti. Bu ham Kentavr firmasiga tegishli. Buni balonlari 90 gradusga buriladi, aytib o'tmadik mana. Kentavr firmasiga tegishli yana bir 15 ot kuchli motoblogimiz mana. Ot kuchlarini yozib qo'ygan, farali balonlari 510 balon, ularga qaraganda kichikroq bo'ladi. Buni funksiyasi kamroq, buni burilishi baloni burilmaydi. Farq shunda mana. Baloni burilmaydi. Bularga mana burilishi 90 gradusga buriladi. Bunimizda narxi 8 million 100 ming so'm, kami bor. Kelishtirib qilib beramiz buni ham. Bularga ham jetga tushadi, ixchamroq varianti 15 ot kuchli motoblogimizda mana. Ixchamroq varianti bo'ladi bu. Narxi 8 million 100 ming so'm. Kami bor, kelishtirib qilib beramiz buni ham. Hozirgi tanishtirib o'tgan motoblolarimizni hammasi 15 ot kuchli motoblogimiz. Mana ertaga 9 ot kuchli motoblolarimiz ham yetib keladi, ularni ham tanishtirib o'tib ketamiz. Hozircha yangiligimiz shular. Videomiz o'qigan bo'lsa, like, podpiskaga tashlab, shu kanalga obuna bo'lish tugmasini bosib qo'yasizlar.